Assalomu alaykum, do'stlar, yaxshimisizlar? Salomatmisizlar? Charchamayapsizlarmi? Bugungi darsda biz sizlar bilan aynan missiya va oliy maqsad haqida gaplashamiz. Ushbu modul aynan mana shu darsda sizni hayotda o'z yo'lingizni topib, o'zingizni missiyangizni aniqlab, missiyangizdan kelib chiqqan holatda hayotiy oliy maqsadlaringizni belgilab olishingizga juda ham katta yordam beradi do'stlar. Demak, bugun oliy maqsad va missiya haqida gaplashamiz do'stlar. Dastlab missiya haqida men sizga tushuntirib beraman. Demak, keyingi sahifaga o'tadigan bo'lsak, uje bugungi videoda aynan men sizga missiya nima ekanligi, hayotiy missiya nima bo'ladi, missiya qanday aniqlaniladi, oliy maqsad nima va oliy maqsadni qanday aniqlash mumkinligini men sizga bugun batafsil to'liq tushuntirib beraman do'stlar. Darsimiz biroz uzunroq bo'lishi mumkin, qisqaroq bo'lishi mumkin. Shu sabab o'zingizga qulay qilib joylashib oling do'stlar. Biz bilamiz, biz tug'ilgan vaqtimizda har bitta inson bu dunyoda tug'ilgan vaqtida unga Alloh tomonidan ma'lum bir missiya berilgan bo'ladi. Missiyani siz yaxshiroq tushunib olishingiz uchun men sizga keling tushuntirib beraman. Mana bu stakan. Mana qo'limda ushlab turgan narsa bu stakan. Bu stakanni vazifasi faqatgina suv quyib bersa, o'sha suvni ichishimizga yordam beradi. Bu buni vazifasi, missiyasi shunda. Biz bu bilan yong'oq chaqa olmaymiz. Tushunyapsizmi yoki biz bu bilan mixni bir qoqa olmaymiz, chunki bu sinib ketadi. Endi mana shu stakanni o'zini vazifasi, ya'ni missiyasi bormi? Biz yashab turgan dunyoda har bitta insonni o'zini ma'lum bir missiyasi, ma'lum bir vazifasi bo'ladi. Aynan insonlar o'zini vazifasi bilan shug'ullanmagan vaqtda, o'zini vazifasini, missiyasini bajarmagan vaqtda hayotda juda ham ko'p to'sqinliklarga, hayotda juda ham ko'p chuqurliklarga duch kelishadi va hayotda qiynalib yurishadi. Xo'p, endi missiya nima ekanligini men sizga qisqacha tushuntirdim. Endi umumiy hisobda hayotiy missiyani men sizga tushuntirib beraman. Hayotiy missiya bu qanday aniqlaniladi? Dastavval hayotiy missiya nima ekanligini tushunib oling. Masalan, biz tasavvur qiling, mana biz yashab turgan dunyo bitta katta tana. Mana bizning yer planetamiz 8 milliard inson, mana shu katta tanani hujayralarimiz, molekulalari, hujayralarimiz va har bitta hujayrani o'zini vazifasi bo'ladi. Masalan, ko'zimizni hujayrasini olib, qo'limizga qo'yib qo'yadigan bo'lsak, u nobud bo'ladi, ya'ni ishlamaydi. Xuddi shuna 8 milliard insonni ham o'zini hayotiy missiyasi bo'ladi. Kimdir usta bo'ladi, kimdir tikuvchi bo'ladi, kimdir shifokor bo'ladi, kimdir misol uchun qo'shiqchi bo'ladi, kimdir o'qituvchi bo'ladi va hokazo. Har bitta insonni o'zini hayotiy missiyasi mavjud bo'ladi do'stlar. Insonlar o'zini mana shu missiyasi bilan shug'ullangan vaqtda ularga o'sha qisqa muddatda, misol uchun 10 daqiqa, 15 daqiqa o'zini haqiqiy missiyasi bilan shug'ullangan vaqtda ular juda yuqori energiyaga to'lishadi, ularning kayfiyati ko'tarinki holatda bo'lishadi va ular hayotdan baxtli bo'lishni boshlashadi. Ammo inson o'zini missiyasi bilan shug'ullanmagan vaqtda u hayotdan baxtsiz bo'lishni boshlaydi. Hayotida juda ham ko'p xafagarchiliklar bo'ladi, hayotdan to'yadi, hayotda o'z joniga qasd qilgisi keladi, hamma narsadan qochib ketgisi keladi va bundan tashqari ishlari yurishmaydi, faqat va faqat tushkun kayfiyatda yuradi. Agar inson o'zini hayotiy missiyasi bilan shug'ullanmasa. Endi hayotiy missiyani aniqlashning juda ham bir oson usuli bor. U oson usuli uchun siz o'zingizga mana shu yerda ko'rib turgan 4ta savollaringizni berib, mana shu 4ta savolga javob topishingiz kerak bo'ladi. Endi bu 4ta savolning keling har bittasini batafsil birma-bir ko'rib chiqamiz. Endi men nima ishlarni qiladigan bo'lsam, hech kim menga rahmat demasa ham, menga hech kim pul to'lamasa ham bemalol qilishga tayyorman degan savolni o'zingizga bera olasiz kerak. Ya'ni siz qaysi ishni odamlar sizga rahmat aytmasa ham, pul bermasa ham bemalol qilib ketaverasiz. Bo'lishi mumkin bu tikuvchilik, bo'lishi mumkin bu oshpazlik. Ya'ni sizga hech kim rahmat demasa ham, hech kim pul to'lamasa ham siz ovqat qilib mazza qilasiz. Mana shuni ishda hech qachon charchamaysiz. Yoki rasm chizib, hech qachon charchamaysiz. Rasm chizib qanaqadir umuman sizda charchoq bo'lmaydi, hech kimga rahmat demasa ham, hech kimga pul bermasa ham o'zingiz bu sohani qilib mazza qilasiz. Yoki qo'shiq aytib, yoki raqsga tushib, yoki nimadir bo'yab to'quvchilik qilib, ustachilik qilib, o'qituvchilik qilib, bolaga tarbiya berib, makiyajchilik, massaj va hokazo. Qaysi yo'nalishda siz mana shunaqangi charchoqni his qilmaysiz? Va ikkinchi savol bu, men qaysi ish bilan shug'ullangan vaqtimda jamiyatga ko'proq foydam tegadi? Aynan qaysi ish bilan shug'ullanishim men insoniyatga, boshqalarga ko'proq yordam tegishimga juda katta yordam beradi degan savolni o'ziga berishingiz kerak. Ya'ni siz nima ish bilan shug'ullansangiz insonlarga ko'proq foydangiz tegadi, insonlarga ko'proq yordam bera olasiz. Mana shu savolni o'zingizga bera olishingiz kerak. Va uchinchi savol bu, biroz g'alatiroq savol, ammo juda ham insonni o'zini missiyasini topishga yordam beradi. Bu, men qaysi
qaysi ish bilan shug'ullanayotgan vaqtimda jonim uzilib qoladigan bo'lsa, hayotdan armonsiz o'taman degan savolni bera olishingiz kerak. Bu ham sizga o'zingizni hayotiy missiyangizni aniqlashingizga juda ham katta yordam beradi. Va oxirgi savol bu aynan men qaysi ishni kechasi 2-3 ta qiladigan bo'lsam ham asabiylashmasdan, og'rinmasdan shuni o'tirib bemalol bajara olaman degan savol. Mana shu savollarni berish sizga o'zingizni missiyangizni topishingizga, o'zingizni missiyangizni aniqlashingizga juda ham katta yordam beradi do'stlar. Inshaalloh hayotiy missiyangizni aniqlab oladigan bo'lsangiz, siz o'sha o'zingizni asl vazifangiz bilan shug'ullanishni boshlaysiz va bunda o'sha ishlaringiz oldinga qarab ketadi, hammasiga yordam beradi, yo'llaringiz ochiladi. Ya'ni Alloh sizga bergan vazifasi bilan shug'ullanishni boshlagan vaqtingizda sizni qo'llab-quvvatlovchi zot bu faqatgina Alloh taolo bo'ladi. Do'stlar, bu narsani unutmaymiz. Endi oliy maqsad haqida gaplashadigan bo'lsak, oliy maqsadni oddiy maqsaddan farqi shundayki, o'sha bunda inson butun umri uchun eng oliy maqsadini belgilab oladi va bu insonga juda katta miqdorda energiya beradi. Tushunyapsizmi? Ya'ni oliy maqsadda biz qisqa muddatli maqsadda emas, bir yil uchun mashina olish, uy olish yoki sayohat qilish, oila qurish, biznes ochishda emas, butun umrimiz davomida harakat qilinadigan maqsad haqida o'ylaymiz va aynan mana shu maqsadimizni belgilab olishimiz bizning hayotimizga boshqa maqsadlarimizga juda tez erishishga juda ham katta yordam beradi. Men sizga hozir oliy maqsadga doir misollarni ko'rsataman. 30 davomida amalga oshirish kerak bo'lgan eng asosiy 10 ta ish. Masalan, hayotingiz davomida 1 million ta daraxt ektirish, hayotingiz davomida 10 ta bolani asrab olish, hayotingiz davomida aytaylik 1000 ta insonni ish bilan ta'minlash yoki 1000 ta ayol-qizlarni ish bilan ta'minlash, hayotingiz davomida 10 ta insonga uy qurib berish yoki 100 ta insonga uy qurib berish, bularning hammasi sizni oliy maqsadingiz bo'la oladi. Endi siz qachonki mana shu maqsadlaringizga qarab, mana butun umringiz davomida katta mana shu maqsadlaringizga harakat qilgan vaqtingizda mana misol uchun mana bu sizni umringiz deb oladigan bo'lsak, mana bu oliy maqsadingiz. Oliy maqsadingiz. Siz mana shu oliy maqsadingizga qarab harakat qilgan vaqtingizda oliy maqsadingiz qanchalik katta bo'ladigan bo'lsa, sizning hayotingizga keladigan imkoniyatlar ham shunchalik katta bo'ladi. Lekin agar sizda oliy maqsadingiz yo'q bo'ladigan bo'lsa yoki umuman kichkinagina bo'ladigan bo'lsa, sizning hayotingizga keladigan imkoniyatlar mana kichkinagina bo'ladi. Ya'ni siz 2 million, 3 million oylikda ishlaysiz, birovda qo'lda ishlaysiz va hokazo hayotingizda hech qanaqa imkoniyatlar kelmaydi, do'stlar. Shunaqa. Endi oliy maqsadni aniqlashtirib olishingiz uchun men sizga savollar tayyorlab qo'yganman. Bu savollar sizga oliy maqsadingizni, umuman butun bir hayotingiz davomidagi muhim ishlaringizni aniqlab olishingizga, qayerga qarab ketyapsiz, nima uchun yashayapsiz, mana shu narsalarni aniqlab olishga juda katta yordam beradi. Demak, birinchi savol bu hayotim davomida amalga oshirishim kerak bo'lgan eng muhim 10 ta ish nima degan savolni o'ziga berishingiz kerak. Ya'ni butun umringiz davomida, butun umringiz, mana misol uchun hozir 40 ga kirdingizmi, 80, 90, 100 ga kirganingizgacha amalga oshirishingiz juda muhim bo'lgan 10 ta ish bu nima? Masalan, bitta siz yozishingiz mumkin, hayotim davomida aytaylik 100 ta oilaga uy qurib berish yoki bo'lmasa 1000 ta oilani ish bilan ta'minlash, mana buncha davlatga borish, mana buncha narsalar qilish va hokazo degan eng asosiy maqsadingizni belgilab olasiz va o'sha sizni oliy maqsadingiz bo'ladi. Endi do'stlar, oliy maqsad ikki xili bor. Birinchisi bu o'zi tabiiy, har bitta mu'min musulmonning oliy maqsadi Alloh taoloning olish, jannatga kirish, payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamga qo'shni bo'lish va hokazo, ya'ni diniy tomonlama bizning e'tiqodlarimizdan kelib chiqqan holatda qo'yiladigan oliy maqsadlarimiz. Ular tabiiy ravishda bo'laveradi, lekin biz bu dunyo uchun ham, ya'ni yashayotgan dunyomiz uchun ham oliy maqsadimiz bo'lishi kerak va u oliy maqsad bizni asosiy oliy maqsadimizga yetkazish yo'lida xizmat qilishi kerak bo'ladi, do'stlar. Demak, birinchi savol bu hayotim davomida amalga oshirishim kerak bo'lgan muhim, eng muhim 10 ta ish nima degan savolni o'ziga berasiz va o'sha 10 ta muhim ishlarni o'ziga ro'yxat qilib yozib chiqasiz. Ikkinchi savol bu keyingi 10 yil uchun amalga oshirishim bo'lgan eng muhim ish bu nima deysiz? Eng muhim 10 ta ish bu nima deb o'ziga savol berasiz va keyingi 10 yillik uchun yozib chiqasiz. Masalan, uy olishim kerak, mashina olishim kerak, uni qilishim kerak, buni qilishim kerak, vaqo qilib 10 ta eng muhim ishlarni yozib chiqasiz. Va keyingi 3-chi savol bu keyingi 1 yil uchun amalga oshirishim muhim bo'lgan 10 ta eng muhim ish bu nima degan savolni berasiz va bunda ham o'sha 10 ta eng muhim ishlarni saralab yozib chiqasiz. Aynan mana shu savollarni yozib bo'lganingizdan keyin bu yerga qo'shimcha qilib keyingi 1 oy uchun qo'shimcha eng muhim qilishim kerak bo'lgan muhim ishlar 10 tasi nima? Keyingi 1 hafta uchun eng muhim 10 ta ish nima? Keyingi 1 kun uchun eng qilishim kerak bo'lgan 10 ta muhim ishlar nima deb mana shu tarzda o'zidagi samaradorlikni oshirishsangiz bo'ladi, do'stlar. Oliy maqsadingiz har oyda 1-2 marta olib qarab o'rganib chiqishingiz kerak bo'ladi. Endi agar bizning oliy maqsadimiz katta bo'ladigan bo'lsa, bu biz o'ylagan, reja qilgan barcha maqsadlarimiz amalga oshishi tezlashib ketadi. Ya'ni bizning hayotimizga o'sha ko'rsatib berganimdek imkoniyatli
tezroq kelib ketadi va imkoniyatlar kattaroq tarzda kelishni boshlaydi. Shuning uchun hayotiy missiyani va oliy maqsadni aniqlashtirib olish juda muhim hisoblanadi, do'stlar. Shunaqa. Endi keyingi sahifaga o'tadigan bo'lsak, o'sha sizda vazifalaringiz bor. Ya'ni men sizga ikkita vazifa beraman. Birinchi vazifangiz bu hayotiy missiyangizni aniqlashtirib olishingiz kerak. Haliga 4 savollardan kelib chiqib, ya'ni men qaysi ishni qila olaman, qaysi ishni kechasi qila olaman, qaysi ishga jonimni bera olaman, qaysi ishni tekinga qila olaman degan savollar bordi. Mana shu savollarning har birtasiga javob yozishingiz kerak bo'ladi va o'zingizni missiyangizni aniqlab olishingiz kerak bo'ladi. Missiyani aniqlab olish biroz qiyin bo'lishi mumkin. 1 hafta, 10 kun vaqt ketishi mumkin, 3 kun vaqt ketishi mumkin. Savollarga birdan javob kelgan vaqtda miyangizga nima javob kelsa, birdaniga yozing. Miyangizga qanaqa variant kelsa, birdaniga yozing. Odatda miyangizga kelgan eng birinchi variant sizda o'zi haqiqiy javobingiz bo'ladi. Ikkinchi vazifa bu oliy maqsadingizda savollarga javob berib chiqish. Haligi 30 ta 40 ta savollarga javob berish kerak bo'ladi. 30 ta 40 ta javob yozish kerak. 3 ta savolga 30 ta javob yozilgan. Oliy maqsad savollarga javob berasiz va o'zingizni oliy maqsadingizda aniqlashtirib olasiz, do'stlar. Demak, bugungi darsda sizga beradigan informatsiyalarim shulardan iborat edi. Vazifalarni bajaring. Barchalarga kattakon rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, o'zlaringizni ehtiyot qilinglar. Keyingi darsda ko'rishguncha, pa-pa-pa.